yemese, içmese, özlariga tam bo'ladi. Assalomu alaykum Sardor Uz kanal hurmatli tomoshabinlar va chorva qo'y ishqibozlari. Bugun biz sizlarga Qirg'izistonda Bishkekdan keltirilgan mana sariq, novvat qo'zi-qo'chqorlarni hosillarni ko'rsatib o'tmoqchimiz. Biz bugun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'onga keldik va bu yerda hozir ukalarimiz Qirg'izistondan qo'ylar olib kelishgan ekan. Zotli qo'ylar, qo'zilar, bundan kichikroq variantlari ham bor. Hozir bularni sizlarga bo'lib-bo'lib chiqaramiz. Demak, ushbu qo'zi-qo'chqorlarda sonlari optim narxida hammasini ko'rsatib o'tamiz. Avvalambor juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Jumaga endi kirib keta turganlar va jumadan chiqqanlar, chiqib ko'ra turganlar. Hammalaringda ibodatlaring qabul bo'lsin, juma ayyomi muborak bo'lsin. Qo'zi-qo'chqor olaman. Mana endi bu yog'iga boqaman, chiroyli qilib deydiganlar bo'lsa, qo'zi-qo'chqorlardan mana xudo xolosa zo'rlaridan ketdi. Chiroylilaridan, sariqlaridan, sariqda ishqibozi ko'p. Qirg'izistonda bunaqa variantidan ko'p. Xo'p, hozir bularda soni nechta? Bu yerda 20 ta. 20 dona, ha? 20 dona. Aha. 20 dona qo'zi-qo'chqorlar. Nechalik bular? Bular 6-7 oylik. 6-7 oylik. 6-7 oylik atrofidagi Qirg'izistondagini biladigan bo'lsalar, oyoq qo'llari uzun, bo'ylariga uzun, quloqlari uzunroq bo'ladi. Chim? Tojikistonniki nisbatan Tojikistonnik oyoq qo'li kalta, no niqroq bo'ladi. Shuning uchun Qirg'izistonniki baribir bo'lak, jichcha farq qiladi. Hozir bularda ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, u oq tonlisidan ham bor ekan. Qoralaridan, mana kashtanlaridan bor ekan. Bularni ham bir vesiga tortib ko'ramiz. Ola variantidan ham bor ekan. Xo'p, bularda avvalambor dastavkasi haqida gaplashib olaylik. O'zbekiston bo'ylab kelishib qolsak bepul qilib beryapti. Aha, hammasini olganlarga. Hammasini olganga bepul qilib beriladi. Hammasini olganga. 5-6 ta tanlab olsak kelishamiz. Aha. Bitta ikkita tanlab olsak-chi? Bitta ikkita tanlab olsak ham yetkazib beryapti. Buxorogacha yetkazib beryapti. Aha, Buxorogacha yetkazib beryapmiz. Xo'p, o't yeganiga mana tiqilib hozir nimadir bo'ldi. Xo'p, sinab olishaveradi, behijolat. Bir hafta bemalol yeb ichishiga sinab ko'rishaveradi. Xo'p, vodiy bo'yicha bitta ikkita bo'lsa ham dastavkasi bor. Qilib beramiz, bitta olsa ham. Optimiga qancha aytamiz mana shu 20 ta? Optimiga mana qanday olsa 2500 dan deymiz. 2500 dan. O'tib ham beramiz. Qirg'iziston qo'ylari jicha qimmatroq kelyapti. Quloqlarini qarang, chiroylilarini. Qirg'iziston qo'ylari nisbatan qimmatroq kelyapti. Endi o'shanga yarasha, xudo xolasa mana boqqan akalarimiz o'zlari bilishadi juda yaxshi. Hozir bularni veslarini ham tortib ko'ramiz, ha? Tortib ko'ramiz, bo'ylarini o'lchaymiz. Bo'ylari qancha chiqadi aka? Bo'ylari 75, 70 shunaqa. 70 plus. 70 plus. 70 plus. Demak, kattadan ham tortdim 75, 76 chiqdi aslida. Tirik vesiga? Yo'q, yo'q, tirik vesiga emas. Bo'yi, bo'yi. 75 chiqdi dedilar. Ayo, bular chiqadi, aniq chiqadi. Mana qarang, uzunligini jonivorda. Mana qarang. Hali bitta video chiqaryapdim-ku, ba deb qo'yadi. Xuddi shunaqa qo'chqor bo'ladi, xudo xohlasa sizlar. 200 kiloli bo'ladi. Ha, inshaalloh. Hozir buni vesini tortib ko'ramiz bir qator va bo'ylarini o'lchaymiz. Bo'ylarini men mana shuni ko'rganda bilsa bo'laveradi, 70 plus. Bemalol 70 santimetrda o'lcha, ha, mashinadan ekan deb turib, kelib turib qo'llarni bemalol o'lchib olsangiz ham bo'ladi. O'zlarida metr bor. Hozir vesini ko'ramiz birgalikda. Hozir mana o'sha qo'chqorimizni bir tortib ko'ramiz. Qo'chqor mayaklari bor. Nechkilar? Tara chiqdi. Tara chiqdi. 48 49. 48 49 o'ynayapti. Hurmatli tomoshabinlar, chi quyoshda bo'lganligi uchun men o'zim mana ko'zim bilan ko'rdim. Tirik vesiga mana shu qo'chqorimiz. Ushlang, ushlang. Qorasidan ham ushlang bir tortaylik. Mana kichkinalarni hisobga olganda 40 plus ekanda, ha? 40 plus ekan. 40 plus ekan vesiga. Mana. Hozir buni ham bir ko'ramiz, qorani. Qani? 45. 45 kilo chiqyapti. Hurmatli tomoshabinlar, mana. Mana shu qo'chqorimiz. 40 plus ekan. Endi bitta yarimta 10 daqiqalari ham bordi, ozg'iroqlari. Daqiqalarni ham tortib qo'yaylik. Ha, davom ishlaymiz, tortaylik, haqiqatda. Pochestni bo'lsin, ha? Qani, ha, ana ingichkasi ekan. Zo'rini ushlab chiqaryapsizlar deydamanliklar odamlarga. Qani mana ingichkasi. Ha. 39 41 yoki 36. 36. Eng kichkinasi. Kichkinasi qo'ydim. Eng kichkinasi mana 36 chiqdi. Eng ozg'ini, eng kichkinasi mana 36 kilo chiqdi. Shuning uchun o'rtacha hisobda sredni 40 kilo standart desak bo'ladi, chunki mana u kattalari bor,
mana semiz niqlari bor, mana ko'radigan bo'lsangiz. Hozir davomida yana bor, ularni ham bir qator ko'rib chiqing va albatta ularga baho bering. Bularni ham yeb ichish zo'r ekan borki. Mana uni qaranglar, arasti bo'ydi, mana itlar ishib ketgan bo'lsa ham yeb ketyapti. Hozir bu yerda sizlarga qo'chqor hamda sovliqlarni ko'rsatib o'tamiz. Bularni mana ranglarini ko'rib turgan bo'lsangiz, boshqacha sepilgan, sababi hozirgilardan xiyol kichikroq. Ko'p emas. Xiyol. Xiyol kichkina, sovliqlari bor. Mana bitta. Hop, ikkita va uchta. Mana sepilmagan kraska. Ushbu sovliqlarni birdan sizlarga ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak, uchta sovliq ham mana hozir narxlarini aytib, quloqlari butun. Haqiqatan quloqlariga turg'u berib qo'yishimiz kerak. Uchalasiniki ham quloqlari butun. Hop. Qani, yuringlar. Tilalarini bo'yini o'lchab beramiz. Tilalarini bo'yini o'lchab ko'rsatib beramiz birgalikda. Xo'p, qo'chqorlarimiz nechta? Sovliqlarimiz 3 ta. 12 ta qo'chqor, 3 dona sovliq. 15 dona. Jami bo'lib 15 dona. 15 donaga aytamiz narxlarni. Narxlardan 15 taga aytaramiz. Aha. Ana olaman, bitta sovlig'ini bitta ham aytaramiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi. Ha. Arashamiz o'ri bor. Arashamiz. Ha, hozir videoning davomida ko'rasizlar. Xudo xolasa shuni uchun aytgan edim. Urug'likka bor, shoshmay turasizlar hozir. Uni ham davomida qo'yamiz, xudo xolasa. Ha, albatta like bosib qo'yinglar, like bosmagan bo'lsalar havas qilinglar, shunaqangi qo'ylardi, boqishlik. Xudo xolasa, bular necha oylik endi? Bular 6 oylik. 6 oylik, ha? 6 oylik, 7 oylik atrofida. 7 oylik atrofida. Aha. Xo'p, bularimizda 12 ta qo'chqorni qancha aytamiz, sovlig'ini qancha aytamiz yoki optimiga qancha aytamiz? Optimiga aytib qo'ya qolaylik. Ayting. O'sha narxdan 50 mingdan o'tib bersak, 23,5 dan. 2 million 350 dan. 2 million 350 dan aytilyapti optimiga. Sovliq yirikligini qarang. Tayyorda mana xudo xolasa chotki qo'chqorni qo'ssangiz, inshaalloh mana tayyor bo'ladi. Ularni ham kilohini o'lchab qo'yaylikmi? Mayli, o'lchab qo'yamiz. O'lchaymiz, o'lchaymiz albatta. Hurmatli tomoshabinlar, mana o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'lyapsizlar. Optimiga aytilyapti va boyagi ham optimiga aytildi. Tanlab olishgan o'sha narx. Tanlab olishgan ham shunaqa narx bizda. Xohlaganlar, xohlaganlar tanlashadi. Zo'rini olsa ham bizda xolasa. Aha. Uncha beraman, uncha deyin. Demak, bitta ikkita oladigan bo'lsangiz ham tanlab olasiz. Bemalol mana aloqaga chiqib ko'rasiz. Dastlabki ham bepul bo'ladi, eng qizig'i. Xudo xolasa, hop, hozir videoning davomida birgalikda o'lchaymiz. Qalar chiqqan va hozir birgalikda mana sovliqni o'lchaymiz. Kilo quyoshda hozir sal bunday quvolish kerak. Yo'q, 51 kilo. 51 kilo. 51 kilo kelyapti. Qorinda ham qarang, qorinda jonivar. 51 kilo keldi mana shu. Turishiga mana tirigvesiga 51 kilo. Tishyormagan hali bular. Tishyormagan. Ananı qaranglar. O'zi ham mana qorinda g'isillatib yuribdi. Xo'p, bo'ylari endi qanaqa bularda? Bo'ylari 70 plus bular. Bular ham 70 plus. Sovliq 71 bo'lsa. Sovliq 70. Aha. Malolari endi bitta ikkitasi bor ekan-a? Bor, bor. Bitta ikkita bor. Bitta ikkita kichikroqlaridan bor. Xo'p, bularni mana narxlarini ko'rdik. Endi hozir zotlilarni bir qator ko'rib chiqamiz-a? Bo'lmasa birgalikda ko'ramiz. Mana katta qo'chqorlar sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, hozir buni ichida mana shu sovliqni qaranglar. Haqiqatda turishi ham arashanni beryapti. Yondagi sariq qo'chqor nima deyapti? Hozir bularni mana aytib o'tadigan bo'lsak, bularni bo'yi qanaqa? 70, 80, 85. 80, 85, ha? Baland, sariq 85. Tishyorganmi bular? Bular endi tishyoryapti. Endi yoryapti. Sovliq hali qo'zi. Ha, sovliq hali qo'zi. Bular endi tishyorishga kepti. Mana xudo xolasa yemlayman, boqaman deganlar bo'lsa, ishqvoschilikka xudo xolasa aloqaga chiqarasizlar. Bitta sovlig'i bor. 5 ta qo'chqor. 5 ta qo'chqor, bitta sovlig'. Aha, bitta sovlig'. 5 ta qo'chqor qancha bo'ladi, aka? 5 ta qo'chqor 4 dan deymiz. 4 milliondan. 4 milliondan. Aha, 4 milliondan o'tib beramiz. Ha, sovlig'idichi? Sovlig'i 300 dollar deyapti. 300 dollar. O'tib beramiz buni. Sovlig'i. Xudo xolasa tonlari ham zo'r mana. Holatni qarang. O'zingiz ko'rib xudo xolasa baho berasiz. Demak, mana qo'chqorlardan ko'rsatib o'tdik. Bular tirigvesi qanaqa o'rtacha? Tirigvesi 75, 70 da. 75, 70 o'rtasida. Ushbu qo'chqorlarimizni mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xudo xolasa boqaman deganlarga variant.